Assalomu alaykum, aziz Sahrodagi Bo'ron kanalini doimiy muxlislari, aziz chorvaga qiziqib turgan aka ukalarimiz. Bugun haftaning shanba kuni bilan 7 fevral 2026 yil. Biz Navoiy viloyati Karmana tumani, xalq tilida aytganda o'sha faqatgina nomi qolgan Gresmol bozoridamiz. Qo'y bozori atmosferasini ko'rishlaringiz mumkin. Juda ham katta bozor, narigi tomoni u tarafgacha chiqib ketgan. Narxlarni ko'ramiz hozir. Bir qator layk bosib, kanalga подписка tashlab borsanglar, nasib bo'lsa, bizlardan faqat sifatli videolarni tomosha qilishingiz mumkin. Bo'lmasam, sizlar tayyor bo'lsangiz, bizlar videomizni boshlaymiz. Birinchisiga ona bolalardan boshlaylik. Manaki bochindi deganday. Qancha bo'ldi, aka, ona bola? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ona bolani 7,5. Mana shu, ha? Ona bola, bolasi urg'ochi, aytilishi 7 500 000 bo'lyapti. 66 savdo bo'ldi. 6 600 000gacha bozor savdo qilgan ekan. Bular bo'g'ozmi? Bo'g'oz bular. Nechtadan aka? Barra, Shunday. qorasi. Yaxshimi? Qorasi barra bo'ldi. Birinchi qorin tug'adi bu. Birinchi qoringa, uchinchi qorin, ha? 6,5 deyapmiz, 6 deyapmiz buni. 11 savdo bo'ldi. Ikkalasi bir joyga 11 million 11 bo'ldi. million savdo bo'ldi. Uyda yana bormi, aka? Bor. Nomer qoldiramiz, ha? 90lik. 90lik. 510. 510. 51 11. 51 11. Yaxshi, kelishib gaplashaveramiz. Ha, sifatlariga bitta baho bering. Zo'r. Hamak echkichalar qancha bo'libdi? Assalomu alaykum. Echkilar har xil hammasi. Ha, bu yakka yakkami? Ona bola 21. Ona bolani 2 200 000 deyapsiz. Bu yakkalarichi? Bunisini 1 200 000. 1 200 000. Kichkinasi, uloqcham, 500 000. Qanchadan savdoni ko'rdi? 9 ham so'radi. 900 000. So'rayapti. 400 000 so'rayapti, ha? Uzr. 18,5. 1 850 000gacha savdo qilibdi, mana ona bolani. Mana ishqibozlari shu. Tog'a, savdoni bersin. Charchamang. Ona bola qancha bo'libdi? Assalomu alaykum. Ona bola 3 million deyapti. 5 million so'm aytilishi. Bolasi urg'ochimi? Qo'chqor. Qo'chqorcha. Bozor nima so'radi? 4 million 200 berma. 4 200 000ga bermadingiz. Onasi sal ozg'inroq ekan, a? Mayli, savdoni bersin. Assalomu alaykum, Xorma aka. Egizaklar berayin. Egizaklar qaysi? Mana uchalasi egizak. Uchalasi ham bir qorinmi? Yo'q, ikkovi ham bitta qo'yni bachasi. Yo, shu bir qorinda bitta qo'ydi bolasi. Onasi qaysi buni? Unaqa anavi sariq quloq. Mana, oq, a? Mana shu. Qancha deyapsiz bu uch egizda? Ularni o'zini 3,5dan berdim. 3,5 million so'mdan donavoyga. Ikkalasi modasi. Bitta qo'chqori, ikkita modasi. Donaga 3,5dan. Onasi qayta bo'g'iz u. Qora quloqlar mana. Onasi qayta bo'g'iz. Onasi yana bo'g'oz. Shu ikkitadan shudan tug'adigan qo'y zoti shumi? Ha, shunday. Shundan, ha? Bo'g'ozlarichi? Bo'g'izlarni ana bu kattasini 6,5 deymiz, bularni 5 milliondan deymiz. Katta bo'g'ozi 6,5. Necha oylar tug'a, aka? Markalari Bu 5 1,5 oylarga tug'adi. 3,5 oylarga tug'di bo'g'iz deydi. Ha, tushunarli. 1,5 oyda yana tug'ar ekan. Shuni kichkina bolalardan topish iloji bormi, aka? Kichkina ikkita egiz, uchta egizdan kichkina bolalar. Bor. Uyda bor yana. Ha, bor. Nomer aytingchi. Narbachalik bu, modabachalik bu. 94lik. 94lik. 671. 671. 93 99. 93 99. Mayli, gaplashaveramiz. Aka, savdoni bersin. Amaki, ona bola qancha bo'libdi? Assalomu alaykum. 6 million. 6 million. Bolasi nima? Bolasi qo'chqor. Qo'chqorcha bolasi. 6 million aytilishi. Bozor nima so'radi? Bor. 5 million 600 ga beradi. 5 million 600 ga bermadingiz, ha, realni. 5 million 600 ga savdo bo'lgan ekan. Yaxshi. Mayli, savdoni bersin. Aka, ona bola qancha bo'ldi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu bilan bu o'ynamaydi. Aha. Nechi pul deyapsiz? Mana bu bilan bu o'ynamaydi. O'ynamaydilar 7,5dan yo'qmi? 7,5dan aytilishi. Ha, mana bu bilan bu. Urg'ochimi? O'g'ochi barlar. O'g'ochi. Hammasi urg'ochi, ha? Ha, bitta bu qo'y. Bozor nima so'radi bu ona Aka, bola? 13 million 200 ming bo'ldi. Bir joyga. Ha, 13 million 13 million 200 ming. 200 ming bo'ldi. Hey, mana bunisi aka. 6 800 000 so'm so'radilar, bermadim. Ikkoviga 13 200. Bu 6,5 bo'libdi. 6,5 so'radi, 6 800 so'radi. Bu bo'ldi. Bo'g'ozlarchi? Bo'g'ozlar 5,5dan yo'qmi? 5,5dan aytyapsiz. Bor, kamchilik bo'lsa. Yaxshi. Mayli, savdoni bersin. Charchamang. Ona bola qancha bo'lyapti ekan? Assalomu alaykum, aka. O'zi yetmasa yozib qo'yamiz, farqi yo'q. Assalomu alaykum. Yetmaydi ham, navbat qo'y, aka. Temir daftarim bor ekan akamizdan. Yo'q, nima beraman, aka bilan necha yil. Qanchadan, aka, ona bolalar? Короче, ikkita qo'shqor, uchta qo'shqor bor halik. 8 milliondan yo'q jo'ra. 8 milliondan aytilishi, 7 milliondan bermadik bir joyga. uchtasi qo'chqor baralari. Onalari yerlik qo'ydi. 7 milliondan bir joyga bermadingiz. 21 ga bermadik. Shak, chora, panja. 3 yoshar, 3 yoshar, 2 yoshar. 3 yasharga, mana bu 2 yashar, ha? Egasini, egasini. Yaxshi. 100 13,5. Chekpiklar. 100 000. 13,5. Ha. Ey, gapir, videoga tushibsan. Ha. Bo'ldi, telefon nomeri aytingchi. 91lik. 91lik 311 311 77 24. 74 24. Shunda, aka. Mayli, salomat bo'lingizlar. Assalomu alaykum. Sog'liq yaxshimi? Yaxshi, xudoga shukur. Charchamayapsizmi? Aka, qanday ishlar? Ha, videoga oldingizmi? Qancha deyapsiz? 6,5 bo'g'oz, ha? Necha oylik, aka? Bir oy, 2 oyda tug'adimi? Martlarga tug'adi. Nechinchi tug'ishi, aka, bu? Uchinchisiga bo'g'oz. Yaxshi. Bozor nima so'ra akam buni? 5,5gacha borda. Yaxshi. Katta qo'ylar ham tushgan ekan bozorga. Aka, bo'g'ozmi bular? Qanchadan? 7 milliondan aytilishi. Ona bolalarchi, aka? Ona bolalar. Ona bolalar qanchadan? 8 dan. 8 milliondan. Uchalasi ham bolasi qo'chqor. Qo'chqor. Bu bitta urg'ochi, ha? Hammasi bittalik. Bitta surg'ochi ana shu. Mana shu bittasi urg'ochi, oq bolali. Aka, savdo qanchaga bordi bu? 7 milliondan so'radi. To'rtalasi bir joyga 7 milliondan so'rabdi. Mana. Mana bitta urg'ochisi bor, qolgani hammasi qo'chqor ekan. Aka, доставка bormi kelsak? Bor. Qayerda, aka, mol? Bu Buxoro Jondor. Buxoro Jondordan. Nomer ayting. 97lik. 97lik 80 280 67 72. 67 72. Savdoni bersin, aka. Bu ona bola qancha bo'libdi? Assalomu alaykum. Ona bola ayting. Sherzod aka, ona bola ayting, ona bolani so'rayapti. 2 million 200 bo'lsa berasiz. Qanchaga bordi savdo? Savdosi 2 million, 2 million 50 so'rayapti. 2 million 50, 2 milliongacha so'rabdi. Telefon nomeringni ayt. 93lik. 93lik Tog'da turadi, tog'da. 312 Tog'da. 76 76 23 mi nechi? 23 76. 23 76. 76 23. 23 76 ku. Ha, ikkosini alohida. Доставка si ichida. Доставка ham bor. Ha. Uloq bor, semiz uloq. Ko'p. Yaxshi. Semiz uloq. Zo'r. Aka, savdolar bersin. 200 beramiz. 1 million 200 ekan uloqchani o'zi. Mana shu uloqchi. Bolasini olib boramiz. Aka, qo'chqorlarmi ular? Ha. Qanchadan bo'lyapti? 4,5dan deyapmiz. 4,5dan aytilishi. Mana qo'chqorchalar. Aka, mana shuni qanchaga bo'ladi savdosi? 3 million bo'lyapti, aka. 3 million bo'lyapti. Bir oylar oldin 2,5ga oldim. Xuddi shunday. Zo'r. Shirvoqchalar. Mayli aka, savdoni bersin. Assalomu alaykum. Xo'sh. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hormaymiz. Sizlardanmi? Sizlardanmi? Bo'g'ozlarmi bular? Bo'g'ozmi? Qo'chqor bular. Qo'chqormi? Ha, qo'chqor. Qanchadan aytyapsiz? 4 million, 5 million. 4 million, 5 million aralash, ha? Bir joyigachi quyuq suyug'i. Qanchadan so'ra? Yo'q, savdo bo'lyapti. Hali so'ragani yo'q, ha? Bir joyga savdo bo'lmayapti. Bir joyga pul yo'q deng. Yaxshi. Assalomu alaykum. Ona bolalar nechi puldan bo'lyapti aka? 7,5dan deyapmiz aka, kelishamiz. 7,5dan savdosi bor, kelishaveramiz. Bolalari qaysi aka? Urg'ochi, qo'chqor aralashma. Aralash, ha? Nechtadan tuqqan? Ikkitadan, uchtadan, beshtadan? Bittadan, Bittasi bor, bittadan tug'gan, ikkita, uchta tuqqani ham bor ekan. ikkita, uchtadan. Bir qarilari ham yo'qmi? Yo'q, qarisi yo'q aka. Qanchadan so'ra aka bozor? Bir joyga 6dan so'rayapman aka. 6 milliondan bir joyga. Hammasini aka quyuq suyug'i, bo'g'ozlari ham bormi? Bo'g'ozi bor bitta. Bitta bo'g'oz, ha? Qolgani? Qolgani ona bachcha. Hammasi ona bola. Ha. Yaxshi. Bo'g'oz qancha deysiz? Bo'g'oz 5,5 deyapman aka. 5,5 aytilish savdosi bor. Nomer berasizmi? Beramiz aka. Ayting. 93lik. 433 05 14. 433 05 14, ha? Zo'r. Ona bolalar qanchadan bo'lyapti aka? Assalomu alaykum. 7 million, 7,5 million. 7 million, 7,5 million so'm har xil. Qo'chqor barra aralash urg'ochi, ha aka? Surga qo'shib ko'ring. Bozor nima so'radi? Ha? Bozor nima so'radi? Bozor 6 million so'rayapti. 6 milliondan so'rayapti bir joyga. Yakka so'rayotgan 6 milliondan. Orasida tetik-tetiklari bor ekan mana barralarni. Yaxshi, aka savdoni bersin. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Ona bolalarmi hammasi? Nechi puldan so'rayapmiz? 6 million. 6 milliondan aytilishi. Tak, duragaymi? So'ri, so'ri. Hisor, ha? Qanchaga bordi savdo? Savdo 5 millionga. 5 milliongacha bordi. Yaxshi. Urg'ochi qo'chqor, Uchta qo'chqor, ikkita moda. uchta qo'chqor, ikkitasi moda. Qayerdagi aka? Qiziltepa. Qiziltepa. Dastlabki bormi kelsak? Pulga kelsak dastlabki Pulga kelsak dastlabki qilib berasiz. Shu Navoiy viloyat bo'yicha tekin. Zo'r, nomer ayting aka. 97lik. 97lik 855 855 85 95. 85 95. Hammasi sistemda ha bular. Yana bir oylarda ayirasizlar ha? 1-2 oylarda. Bir oylarda. Zo'r aka, mayli. Savdoni bersin, charchamang. Ana bu yerda ham realniy savdolar bo'lyapti. Aka, qaysini savdo qilyapsizlar? Qaysi savdo bo'lyapti aka? Hammasiga bir joyga. Savdo qilyapti. Aka, nechi puldan so'rayapsiz? Assalomu alaykum. 8 million 250 dan so'rayapti. 8 million 250 dan bir joyga. 4 ta qo'ydi, 5 ta bolasi bor. 4 ta qo'ydi, 5 ta bolasi bir joyga 8 million 250 dan so'ralyapti. Zo'r. Yaxshi. Mayli, savdolaringiz bersin, charchamangizlar. Bu tarafi endi tarozilar bor. Tarozilarga ham tortib berilyapti. Narigi tomonda qo'chqorli zo'rlari bor ekan. Bular qanchadan bo'lyapti ekan aka? Narxlar 5 milliondan aytilishi. Mana shu qo'chqor qancha katta? 5 million. Kami bor. Zotlari qanaqa endi? Qazoqi, durrak aralash hammasidan bor. Zo'r. Eng kichkinasi qaysi orasi? Qancha so'rab bozor shuni? 3,5 so'rab bermadingiz, ha? Ha, hammasi qo'chqormi 100%? Hammasi. Nomer berasiz? 93lik 93lik 259 259 54 56. 54 56. Bir joyga quyuq suyug'iga qanchadan baraka qilamiz? Nechi puldan? 4 milliondan baraka qilsak bo'ladimi? Bir joyga. Kreditdan bersa bo'ladi. 4 million 700. Kreditdan. 4 million 700 da. Yaxshi. Aka, qo'chqorchalar qancha bo'lyapti ekan, savol ekan. 4 milliondan aytilish, ha? Nechi pulda ko'rdi aka bozorda? 3 million 350. 3 million 350 dan sotildi. Nechtasi sotildi? 11 ta? 10 ta sotildi. Zo'r. 10 tasi 3 million 350 ming so'mdan baraka bo'lgan ekan. Bozor вообще katta ekan. Navoiy Karmana bozori hamma joydan keladi. Вообще katta bozor. Qo'y bozori o'zi mana shu yerdan ikkita qator bo'ylab oxirigacha ketgan. Keyingi roliklarimizni nasib bo'lsa katta Novvoylardan boshlaymiz. Obuna bo'lib, layk bosib qo'yish esdan chiqmasin.